Саудо Карло, Бутайклиф, Нередит, Расман Васкес, Реал Блен Шардоман, Узайтер, Бензима, Бабби Хакада Япарда, О, Матсес, Бензима. Ассалам алейкум, Реал Мадрид, Олеса, Кролику, Любин, Ичкева, Ташкто, Мадаги, Инисон, Генгель, Тертерки, Блен, Шуердамс. Содок Карло бу таклифни рад этди. Карло Анчелотти Интерга таклиф қилинди. Карло Миланга содиқлиги сабаб Италия чемпионатидан бош тортди. Бу ҳақда Испания матбуот хабар бермоқда. Хабарингиз бор, Анчелотти яқинда Реалга қайтганда Интер ўз навбатида Симеоне Инзаги билан ҳамкорликни бошлади. Ўз вақтида Карло Анчелотти Миланга 2 марта Чемпионлар Лигасида ғолиб чиқишга ёрдам берган. Shuningdek, u Rossiyaliklar билан Италия чемпионати, Италия кубоги ва клублар ўртасида жаҳон чемпионатида ҳам ютган. Butun dunyoni egallab bo'lgan internetda pul ham ishlasa bo'ladi. O'yin natijalarini oldindan taxmin qilib, futboldagi bilimlaringizdan soqqa qiling. Bizning promokod sizga 100% lik bonuslarni taqdim qiladi. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Rasman Vaskes Real bilan shartnomani uzaytirdi. Real xalbeki Lucas Vaskes jamoa bilan amaldagi shartnomasini uzaytirdi. Qirollik klubi matbuot xizmatining xabar berishicha, o'zaro kelishuv 2024-yilgacha mo'ljallangan. Ma'lumot uchun Lucas aynan Real tarbiyasi hisoblanadi. U Blancos tarkibida jami 244 uchrashuvda maydonga tushib, 26 ta gol va 54 ta assist qayd etdi. Hozircha Vaskes tizzasi bilan bog'liq jiddiy jarohat sababli Euro 2020 ni o'tkazib yuborishi mumkin. Benzema Mbappe haqida gapirdi. Real va Fransiya terma jamoasi hujumchisi Karim Benzema milliy termadagi sherigi Kylian Mbappe'ning PSG'dan Realga o'tishi haqida gapirdi. U Realda istalgan futbolchi bo'lar edi. Kylian ajoyib mahoratga ega. U bilan mashg'ulotlar o'tkazdim. Unda yuqori tezlik bor va juda yaxshi striker, dedi Benzema. Omadsiz Benzema. Real hujumchisi Karim Benzema Fransiya va Uels o'rtasida o'rtoqlik o'yinida penaltini aniq amalga oshira olmadi. Eslatib o'tamiz, bu Karimning o'z terma jamoasi safidagi 2015-yildan buyon birinchi o'yin edi. Birinchi bo'limda Benzema penaltidan foydalana olmadi. Bu esa Karimning milliy terma jamoa libosidagi ketma-ket 3-chi omadsizligi hisoblanadi. U bungacha 2014-yilda Jahon chempionatida Shvetsiyaga va Salkeyroq o'rtoqlik o'yinida Shvetsiya darvozasiga 11 metrlik nuqtadan aniq zarba bera olmagandi. Talabalar uchun o'zingizni asrang, joningiz sog' bo'lsin. Xala Madrid, olg'a Madrid.